Assalomu alaykum. Anglab atqanlar Şinjan xalq nashriyati tarafidan nashr qilingan tarixiy roman Chala tekkan oq. Avtori Abdulla Talib. 3-chi qism. 27-chi bob. Yashash uchun kurash. Li Mutallib. 1-chi. Irpan vafodor boz yorg'isiga minib tog' tarixandan ayrilgan chaqda quyosh g'arbiy tarafdagi jaynak cho'qqa keyniga yoshirinib zemin yuziga zaval ko'langisi parda yeyishqa boshlagan chaq edi. U yo'l bo'yi pat-patla muarrix ma'ruf ijroining so'zlarini esiga olatdi-da yuragi yonatdi. U lola qurbon izi bilan so'ygu vodisini kezib mang'an siri g'azab qahri eshib vijdonni qaynab tashatdi. Xor zarlik va haqorat vijdonning ichkimisi deydi u ketib-ketib o'z-o'ziga pichirlab. Bu tuyg'uni uningga hayotning rahimsiz zarbisi ugatdi. Hayot uni Farhat kabi tog' jaziralariga ishtirib tashladi. Irpan Tangri tig'ining kungay bag'rini bo'ylab g'arb tomon ilgirlab boratdi. Bu iyulning oxirgi kunlari edi. Irpan Oyqumush va Mullaqchi jilg'alaridan o'tib, Kucharning shimolidagi Zadaval tog'lari qoptiliga yaqinlashib qoldi. Bu chaqda qandaqtur yoshirin bir kuch uni to'xtamayman degandek hech aram bermaydi. Bu chaqda uningga O'qur buloq tarafdan kelgan bir eshakchi uchrashdi. Irpan salom berdi va yo'l so'radi. Eshakchi go'ya bir nimadan tashvishlangandek atrofiga qaralib jiddiy javob berdi. Bu yerda nima ish qilib yurasiz ukam? Tezroq ketib oling. Avu qog'u quzg'unlarni ko'rmayotamsiz? Eshakchi o'ng qo'li bilan nerroqdagi bir pota atrofiga olishib olgan qog'i quzg'unlarni ko'rsatib turib, ulushgundan tartib tunugun oqshomgacha bu yerlarda ili partizanlar bilan gomindan o'tirsa qattiq jang bo'ldi. Gomindan nurg'un o'liklarini tashlab shaharga qochdi. Partizanlar tog' yo'li bilan bayning qiyer degan yeriga o'tib ketdi. Jang bo'lib atganda men tog' kamirg'a mukolib aram balada qutulib qoldim. Amdi meni gap tutmay tiz ketib olam. Xo'sh, men mukaddim dedi. Eshakchi so'zini chus uzib bugur tomon mangdi. Irpan eshigini choptirib yondishib bordida onundan yana. Aka, qiyerga qaysi yo'l bilan mang'il bo'ldi? Deb so'radi. Ukam, beshingizdan dardi bormi nima? Dedi eshakchi qoyib. Bu yerda turish xatarlik deb atsam, nimishga gapga tutaverasiz? Qarang ana, ashu ko'ringan qiyer tog'lari. Eshakchi amdi Irpanga qarapmi qo'ymay yurib ketdi. Ammo onundan anglaganlari Irpan uchun umid belgisi bo'ldi. U havas va hayajon bilan qayerga qarab mangdi. Qurul ig'izining ikki tarafidagi egizlikka Gomindan tarafidan yasalgan finxotay o't bilan belgi berish. Munoratidan osmon palak tik ko'tarilgan bir xil yeshil iz yiroqdan ko'rinib turardi. Bu bo'ri tizginining tutuni edi. Irpan bir hazadan keyin qurul ig'izidan bexatar o'tib ketdi va egizlikda qaravul bo'lib turgan milliy armiya kishilariga uchrashdi. Qaravul jangchi Irpanning tarjimonini surishtirib bilgandan keyin Amriyaga qo'shib qiyirning Qozonchi ma'lisiga o'rinlashgan milliy armiya qism ishtabiga yetkizdi. Irpan cheksiz xushallikqa cho'mib darhol fidoyilikqa yezildi. Uni tizimlog'ichi jangchi yigit uning tarjimonini aniqlagandan keyin o'rindan turgan peti uni quchoqlab o'ngrab yig'labatdi va bir ozdan keyin Irpanni boshlab mangdi. Tizimlog'ichi jangchining sol puti salpal oqsaydi. Yuz va bo'yinlari xuddi asbob bilan baldangan yog'ochdek qatmuqat tortiq edi. Ishkaylan Qozonchining yenidagi bir chimanlik do'nglikka chiqib akchi o'ltirib suhbatga tushdi. Irpan, sen meni tonyalmadın ha? Men Ekber, Ekber. Irpan ağzını içipla kaldı. Kerilgen kolları titretti. O derhal Kadir'dan dostunu kucaklap, peşanlarına söyüp ketti. Her iş gelen, hayacan ilikide birbirine karışıp kaldı. Onlarının köngül gözlerinin kalınlık kısmet kartinleri birbirlep ötmekte idi. Kitap kanlarımız yukarıdaki baplarımızda bu ikki do'stning qora qurum tog'larida tonishganligi, keyin oltin alvonga tutilganligi,
Janubiy Ulanbaydagi o'stang amgikidan keyin kezikda o'lmay qolganlar orasidan Ilg'ab Akbarning mu Altay soqishiga avatilganligi to'g'risida oz to'la xabardor bo'lgan edi. Lekin bugungi uchrashuv ularning qismat bilan to'lgan tarixiga ajoyib hayotiy sahifalarni qo'shmoqda. Chimanlik cho'qining ustida Tangri tig'ining qovurg'isida o'tirib, ular shu sahifalarning qanliq qurlarini bayon qilishmoqda edi. Shu chaqda bug'da qanalidan haydigan piti dedi Akbar. Biz o'lmay qolgan 2000 dan ortiq oltinchini go'chunga ilib bordi. U yerda dunyodagi buzuqchilikning hamma xillari avj olgan ekan. Qimor, fohisha, o'g'rilik, bulangchilik, qotillik, apyunkashlik, urush, qiynash va boshqa kulfatlarning ko'pligidan chidab turish mumkin emas. Gomindangchilarning vahshiyligi chekidan oshgan edi. Bizni qahrdan qishda Altay soqishiga haydidi. Men ma'lum bir yem qatorida edim. Biz Go'chong'ning shimolidagi Og'mixon qumlig'i deb ataladigan Gobidan o'tib, 1001 ta'sda Jangjun Gobiga kirdik. Bu yer toshliq bepoyon g'insoy, qattiq shivirg'on, dahshatli bo'ron odamni uchratdi. Na suv, na giyohdan asar yo'q edi. Mangdamda degidek odam o'liklari uchraydi. Ba'zi joyda odam va hayvon ustixonlari do'lnib yotadi. Lang ochligi to'shib mangan Aysa karvon bilan Musa karvonning hisobsiz tuga va otlari mana shu Jangjun Gobisida o'lib tugigan. Oltinchi yigitlarning motolisi mushu Gobida och zarliq va Lianjang, Yingjanglarning tayig'i bilan o'lib ketgan. Shularni ko'rib ustixonlarim siqraydi. Aslisam hilmo yuraklarim jig'ildaydi. O'lim ko'zimga ko'rinib turatdi. Oltinchi yigitlarning o'liklarini yiyishayotgan bo'rilarni qog'a quzg'unlarni ko'rib o'shimni yo'qotib qo'yatdim. Keynimizda Payjon, Lianjanglarimiz dumbimizga miltiq nayisini sanjib, Sartoqay ko'riki ustiga haydab ilib bordi. Bu yerdimo nurg'un oltinchi yigitlar qurbon bo'lgan. Daryo muzlari qong'i bo'yalgan qaqas cho'llar qon bilan sug'urilgan. Biz ko'rikdan o'tib mangdik. Dabson degan yerdagi jangda bir qitim qirildik. Oltin qazoq degan yerdagi jilg'ida muassirda qoldik. Bir damdan keyin ustimizdagi tog'dan mo'ldirdek o'q yig'ib ketdi. Futumga o'q tegdi. O'liklar orasiga yiqildim. Baytik tarafdan vijildab urilgan sovuqning dardi yordar bo'lgan futumning og'rig'i ikki dard bir bo'lib azoblaydi. O'liklar yotgan maydonga otliq qazoqlar yetib keldi. Ular qural yaroqlarini yig'ishtirishga boshlagan edi. Men o'liklar orasidan meni qutqizinglar deb varqirdim. Muqash ismli 30 yoshli qazoq yenim yugurib keldi va o'rningdan tur deb qattiq buyruq qildi. Men chimni tishlab o'rnimni turishga jidalishib baxtim yo'q, yiqilib tushdim. U yulab turg'izdi. Men o'zimning majburiy tutqun bo'lib kelganligimni, bu nohaq urushga qarshi ekanligimni uqtirdim. U mening yurak so'zimga ishondi. Itig'i mingashtirib uyga ilib bordi. O'q tekkan putimni davoladi. Biroq men qattiq sovuqda qattiq zaxmlangan edim. Sol putim mana o'zing ko'rayotgandek oqsoq bo'lib saqaydi. Keyin men mo Altay partizanlari bilan birga milliy armiyaga qatnashdim. Davolanish uchun g'uljiq kelib saqaygandan keyin xizmat ehtiyoji bilan bu safga keldim. Oltinchi yigitlardan tirik qolganlari yana bormi? So'rdi Irpan. Bir qanchasi bor. Bugun kechdasini ular bilan ko'rishtiraman. Ma'qul. Aradan Irpanmo kechirmishlarni munofiq zamon qulning sehr karomatlarini bayon qilib oxirda. Bugun menmo o'zimni dunyoga yangi boshdan turaldim desam bo'ladi, dedi. Ikki do'st kech peshin mahallada cho'qqidan tuvanlab mangdi. Ular mundashqach tog' manzarasini tomosha qilib boratdi. Tianshanning taskak tarafidagi oq yoylar va xon yaylaqlari bilan umriqdosh bo'lgan bu yerning go'zal tog'lari intayin ko'ngillik edi. Muzatning qorliq cho'qqilarigacha qad ko'targan qarg'ayzorliklar xuddi rassomning tasvirida ko'zni qamashtiratdi. Muzatdan o'rkashlab tushadigan oltinqush daryosi marvayitlar chachirtib o'ynab boratdi. Shimol tarafdagi oltinqush, bo'z kirgi va kichik g'ol tog'larigacha sozilgan to'lqinsman palampay do'ngliklarda ichilgan rangdor yaylaq gullari atirdek xushpuroq chechib
Xuddi parlaq bahar pəsli mədiyisigə oxşaş, köngüllər zəvqini cəlib qılatdi. Güzəl mənzərə yerdə gül xilmuxil, dala tağ idir qır yüzü kök yeşil. Ғаз өрдек аққу құшаллық білін, қақылдап үтшар юқры төвән, түмәнірән чечеклер ічілған күліп, ікпары капур хидіға дүния толып. Ишкенчі. Милли армияның бұй әрдікі іштабыға яшлар айғы үзілмей келіп, педайлыққа езілмақта едіп. Нұрғын кішілер ат арғымақларыны ғазат үшін әдіе қылатты. Қиырлықның қайсарлік рухи милли армия жәңгіварларының жасаратыға yeni ilham bağışlamaqda edib. Çüşdən kin, İrpan armiya iştavidin vəzifə tapşırıb aldı. Bugün keçdə Şamal Bova bilən billəm payğımanızlar, o yerdəki düşmən əhvalını igilləb gilislər, dedi komandar ciddi qiyafətdə. Şamal Bova əpçil və yaramlıq kişi idi. O xili yaşınıb qalğınıya qarmay, uzaydın texi timən və cağda çıray körənətdi. Bu iş gəylən, Belgilengen müddette menzlige bayga karap yürüp ketti. Bayda bazar kızıgan bir gün idi. İrpan bilen Şamal Bova soğudu sütü üçün sehradın kirgen dihan kıyapdi de bazar koçularını araladı. Düşmen bu yerde bir liyen eskerini kaldırıp kalgallarını yötkep ketken idi. Bu liyenin bir kısmı açlık ıskıladı da bir kısmı bolsa hay hay çapan Ahmet Khan digen soğudigarının sarıyı da Mudafiya istikami qurğan ikən İrpan bilən Şamal Bova şu əhvallarını keçqorluqı iştapqa yetküzdi. Ətisi tün 20-də zərbi darlar şəhərinin şərqi cənub tərbiyə 10 nəcə çakrama çəkildiğən Çoğutal deyən dərəklik məhəlləgə orlaşdı da tan bilən tən şimal və cənub tərəbdən 2 liniya boyca düşmən istikamlarına tegiş qıldı. Açlıq iskilatıqa qatmuqat pote silvalğan düşmən pilmoçları Cahillik bilen karşılaştı. Poteyni partiltiş cengi kattık davam kıldı. Uk avazi kovmaç korgandek kaynamakta. Karşılık mu kattık bulmakta idi. Kün kötürülüştüm burun, hay hay çapan sarıydaki gomindan ervahları nurgun cesetlerini kaldırıp yakırık taman kaçtı. Ekber, icazet boyunca poteyge karap gazep bilen övmeledi. Potey igizde idi. İrpan, siz bol! Digen avaz anlandı. O kelgende sestra yığır yardırlanğan Ekber'nin cerahitini tinvatatdi. Bırak hazır onun közleri yumulgan, kapkara kirpikleri uzurap ketken tenigi sus edi. O nasılkıga silindi. Bir peşini İrpan köterdi. Uyğur uyuşmasıga oralaşkan doktor xanıga bargan denkin yana ciddi kutkuzuş ilip birildi. İrpan onun peşida pervane bulatdi. Ekber adaş közünü bir içip qarğına. Deydi İrpan yığlamsırap. Ekber közünü yerim içip bu mulayim avaz taman kolini sel pel midirlatdi. Ama o dermansız idi. İrpan sabdeşinin kolini illik tutup onun közüge intizarlık bilen telmüretti. Lekin o közünü açmayı nimcan yatattı. Fakat korup ketken levlerini teli bilen yalap teşnalığını bildiretti. İrpan bir piyala teşnalık suyunu içküzdi. Ekber goya teşnalığı kanğandık, çırayını süzüp tebessüm kıldı. Aradın birer saat vaxt ötken rozgada açlık iskilatı üstüge gelbe bayrağı kadalgan hoş haber yetip geldi. Ekber közünü içişka bir nime değişke intiletti. Lekin bulalmadı. O ahırkı kıtım tebessüm kılıp ah digen biti lesi de can üzdi. Onun ahtın kinki manaları içide kaldı. İhtimal o ah ana, ah sebdaşlar adakça körüşünler demekçi bulgaydı. Üçüncü, milli armiya partizan ve pidayi kısımları bayda kazanğan galibe ilhamları türkisi de bu yerden atlanıp Yakarık, Karabağ, Kızılbulak ve Bözdün Katarlık caylargaça seb tartıp oralaştı. İrpan bilen Şamal Bova, Katarlık razıdıkçılar yine buyruk boyunca kar yolğun ve Can tərəbke məhbi yürüp ketti. İrpan'nın çarlıqçı grupsı da abdumat, 5 atar miltik və granat qatarlıq qurallar tək idi. Onlar çarvıçı qiyabdədə kiyingen, kündüzü qarlarda yoşurunub, keçidə bimalal yürüş qılatdı.
Avgustning 2-chi haftasining dastlabki kuni oqshimi Irpan hamrolari bilan qora yulg'unga yaqinlashib bordi. Atrof bayni go'rdek qorong'u, tabiat ig'ir uyquda. Jimjitlik hukm suratdi. Osmonni mingtika tog'lari tarafdan turilib kelgan bulutlar qoplamoqda edi. Havoning alpozi buzilib, oldin kelgan ko'ngilsiz shamol yomg'irdan belgi berib turatdi. Zaman zamanlardan tartib deydi shamol buva. Itining tizginini tartib to'xtab, yig'liq g'avg'olari bilan mushu yurtda o'tganlarning hammasila ikki joyni talishib kelgan. Uning biri mushu qora yulg'un, yana biri bosh agim. Bu ikki joyni tömür qapqa deb atishdi. O'zimizga faqat bo'laylik. Bu yerda cho'qim dushman bor. Shamol buva bu yerning ilmi talmini besh qo'ldek pishiq biladi. Uning so'zi texi tuga tugamasdilla, qirish qandak yomg'ir sharildab quyuvatdi. Razvedchi baturlar bir mahal yomg'irda qoldi. Issiq kunlarda yomg'irning illiq tomchilari tanga huzurliq tegatdi. Ular go'ya samoviy parliq munchaga tushgandek yomg'ir suviga cho'milib, dalada xili turib qilishdi. Shilimsiman patqoqlikda metrlashmo qiyin edi. Tong suzilaydiganda yomg'ir pastlab boratdi. Irpan bilan shamol buva hamrolarini kuzatga qoldirib, o'zlari ko'vrik tomon yurib ketdi. Qari yulg'un ko'rigi bu yerdan 2-3 chaqirimcha nir yerda edi. Ular ko'rikka yaqinlab kelganda, bu joyda post turgan bir dushman askari miltig'ini quchoqlagan peti yo'g'on daraxtning tagida shumshib uxlamoqda edi. U o'zi tomon kelayotgan ishkaylarning shipshib oyoq ovozidan cho'chib qo'zg'aldi-da, miltig'ini ko'tarib hangvaqib qaradi. Shamol buva uningga: "O'ylamni suv bitib ketdi. Shoh shumba olay deb kelishim", dedi. "U yo'nada, itang nima?" baqirib so'radi askar. Uningacha chivar Irpan pan bilan orqa tarafdan heliqini kelin bo'g'ib ulgurdi-da, uni oldiga silib, boyiqli hamrolari saqlab qolgan joyga ilib keldi va uningdan axborot egalladi. Bu joyda hozir qorovullikda turayotgan 4 kishi ekan, qolgan 3-si uyquda. Partizan baturlar ular uxlab yotgan yerga besib kirdi va uyqu arvohlarini midirlatmay turib, bog'lab udul shtabga haydab mangdi. Shtab dushmandan egallagan yangi axborot bo'yicha Irpan bilan Shamol bo'g'a yana bir qancha kishini qo'shib, qazon osma va toz langir taraflarini charlashga avatdi. 4-chi. Gomindan Oqsudiki barliq kuchini markazlashtirib, Yarp ishiga mudofiya liniyasi qurgan edi. Bu liniya shimolda Kona aydurumdan tartib Ishtachi, Xinda, Molla qo'g'unchi va oyoq kirishgacha kam tuzlanlikka so'ziladi. Ular bu yerlarga qatmo-qat okop, xandak qizib potaylarni qurib o'rinlashgan. Yana bir bo'lik kuchlarini bo'lsa Sugit eriqtiki qonaqlikqa bo'ktirmiga qo'ygan edi. Irpan guruhi bu ahvollarni qazon osmida 30-chi dehqonlardan uqtida darhol shtabga yetkazdi. Milliy armiyaning shtab komandirlari yangi lahiya tuzdi. Bu lahiya bo'yicha partizan fidoilarining bir qismi Kuvas, Ko'kbo'ra va Tumshuq orqali Kon shahriga shimol tarafdan kirish, yana bir qismi yerlik fidoilar bilan birlikda Jom va Toz langir qati orqali cho'ng yo'l bo'ylab Udulning tegish planlandi. Lekin Gomindangchilar partizanlarning g'arizini sezib, o'zlarining yor beshidagi mudofiya planini yangi shahardagi sipil mudofiyasiga o'zgartdi. Jom tarafdan ilgirlab kelayotgan fidoi qismlarga to'sat zarba berish uchun 3-4 pandan yotib kelgan Bianchadui chiriklarini Oltinurum qabristonligi atrofiga bo'ktirma qilgan edi. Quyosh chashqab bo'lgan chaqda milliy armiyaning fidoi qism otliqlari Aydurumning sharq tarafidagi 10 necha kilometr aralıqda osmon palak chaq to'zonlarini to'zitib ilgirlamoqda edi. Ular Aydurumga yaqinlab borganda Oltin Nurumga bo'ktirib qo'ygan bayqi dushman cheriklari oq bayroq chiqarib taslim belgisi berdi va miltiqlarini ta'tir tutib yaqinlab keldi. Partizanlar g'aflat g'olib keldi-da oq bayroqqa ishinib bexaraman turib verishdi. Atrof tüp-tüz edi. Ilgar oq bayroqchilarning necha yuz odami partizanlar to'plashib turgan yerga talvilarcha yaqinlab keldi-da
бірділлә оқ яғдырышқа башлады. Партизан пидайлар өздеріні оңшашқа үлгірәлмей қылып, бихода нұрғын қанлар төкілді. Чекініштің башқа чары йоқ еді. Бұл жағда күчардың келген ма түәнжаңның вәхши чериклері фұрсеттің пайдалынып топыланда тоғач оғырлаш адетлері бойынша бай найысыны еғір дәрежеде талан тараж қылды. Әхвал бәк ішініштіқ еді. Явуз гомендантшылар қан кечіп дүния йығмақта, көрінгенні қырмақта, ата аналарының бағырыны тілмақта, балаларының бешіні нәйзіге ілмақта, нәрәсіделерінің чатларыны ермақта еді. Бәхтке ярыша, партизанлар сіпіге еңі күштер үлгіріп келді. Пидайлар қайта мағдұр тепіп жанланды, сәп ұлғайды. Милли армия күшлерінің бұл қытымқы шиддетлік өжімі тағу ташларыны лерзіге келтірді. Әжел ғудықшыда қалған дүшмен хайлеріні қолтыққа қысырған піті бәдәр қашты. 27-ші бап түгеді.